Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentda beton to'siqqa urilgan Kia K5 yo'l transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati ma'lumot berdi. Joriy yilning 16-yanvar kuni soat 00:20larda Toshkent shahar Yunusobod tumani Yangi shahar ko'chasida haydovchi 1992-yilda tug'ilgan fuqaro Kia K5 rusumli transport vositasini yo'l qatlami muzlaganini hisobga olmasdan boshqarib ketayotib, rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi temir to'siqqa urilib, ag'darilib ketish natijasida mashinada yong'in chiqqan. Yo'l transport hodisasi natijasida tan jarohati olganlar yo'q. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.